Navqiron madaniy merosga ega bo'lgan makonda qadimiy san'atning maftunkor sadolari. Bu galgi xalqaro makon festivali O'zbekiston marjoni hisoblanmish zominda bo'lib o'tdi. O'zbek xalqining ajralmas merosi maqom boy tarixga ega. Maqomlarni bizi xalqimiz avvalo ilm deb biladi va undan mujassam bo'lgan har bir jarayonni o'zi ilmiy asoslangan va u bizi o'zbek xalqini o'tmish tarixiy hayotidan kelib chiqqan, ruhiyatidan, ma'naviy dunyosidan kelib chiqqanligini o'sha ilm orqali, ilm esa ohanglar orqali bizni musiqiy merosimizda muharlangan. Bizni xalqimiz o'zi bir dono xalq. Maqom ijrochiligida ham shu darajada bir donolikka erishganki, har bir ijrochini o'zini uslubida u ana shu nolalar seziladi. O'zbekistonda hozirda yoshlarni maqomga o'rgatish uchun bir qator yangi maqom maktablari ochilgan. Ixtisoslashgan maqom maktablarida eng avvalo aruz saboqlari, maqom solfejiyosi yoki maqom g'azallar poetikasi, shunaqa yangi fanlar, shu kungacha kiritilmagan fanlar. Nimagaki aynan shu maqom san'atini men maqomchiman degan har bir xonanda yoki sozanda albatta tarixni, nazariyani va bu uyg'unlikni ijroda aksini bermasa undan maqomchi chiqmaydi. Maqom festivali o'ta rang-barang o'tgan. Xorijiy davlatlardan ishtirok etgan mehmonlar orasida qirg'izistonlik maqomchi ham bor edi. Festival yurishoyin chabdan, abdan yaxshi, abdan qiziq o'tib, yildagi mehmondo'st avarayi o'ta yaxshi. Festivalda nutq so'zlagan Turkiya davlatlar parlament assambleyasi vakili Mehmet Surayo Er O'zbekiston milliy san'ati shoir va faylasuflar, bastakorlar, xonanda va sozandalar ijodi tufayli asrlar davomida rivojlanib kelayotgan noyob boylik deb aytdi. Maveran Nehir üzerinde yükselen medeniyet beşiği O'zbekiston, cennet mekan O'zbekiston topraklarındayız. Buradaki her yapılan her ne varsa Türk dünyasının hayrına, sadece Türk dünyasının değil, bölgenin ve bütün dünyanın hayrına olacak. Festival mezbonları maqom san'ati Türkiy millatlar hayotidagi muhim o'rniga katta e'tibor qaratdilar. Shu bilan birga barcha ishtirokchilar bunday uchrashuvlar turkizobon xalqlarni birlashtiruvchi kuch bo'lib xizmat qilish istagini bildirishdi.